Keling, buni biz tekshirib ko'ramiz. Siz qancha taniqli logotiplarni taniysiz? Har bitta tanigan logotipingiz uchun 1 balldan beramiz. Demak, yengil bosqichdan boshlaymiz. Ushbu yarmi tishlangan olmalarga qarang. Ulardan qaysi biri haqiqiy brend? Ha, buni bilmasligingiz mumkin emas edi. Albatta, o'ng tarafidagi haqiqiysi. Siz o'ylab ko'rganmisiz, qaysi biri NASA'ning haqiqiy logotipi? Aha, sariq bo'lishi mumkin emasdi. Albatta, chapdagi. Ikkita havo rang kichkina qushchalar, qaysi biri haqiqiy logotip? Albatta, o'ngdagisi, chapdagisining qanotida patlari juda ham ko'p ekan. Xo'sh, qaysi biri Rolexning haqiqiy logotipi? Ha, o'ngdagi toj qandaydir bizga tanish emas. Albatta, chapdagisi. O'ngdagi krokodilmi yoki chapdagi krokodil? Buni hal qiling. Qaysi biri to'g'ri logotip? To'g'ri javob, albatta, o'ngdagisi. Davom etamiz, qaysi biri haqiqiy logotip? Va to'g'ri javob, albatta, chapdagisi haqiqiy Adidasning logotipi. Keyingi savol, buni siz menimcha test topsangiz kerak, shunda ham bitta ko'ramiz. Xo'sh, siz o'ngdagini tanlaganmidingiz? Unda to'g'ri javob. Endi bunisi oshib tushdi. Qaysi biri haqiqiy logotip? Va haqiqiy logotip Puma o'ng tomonda emas, chap tomonda. Xo'sh, qaysi biri haqiqiy logotip? Buni topa olasizmi? Ha, uchta strelka bo'lishi mumkin emas. Bu chapdagi variant to'g'ri degani. Va bu shunchaki qaysi bir logotip to'g'ri? Menimcha siz buni topdingiz, albatta chapdagi. O'ylab ko'rganmisiz, qaysi biri tozalash parashogining haqiqiy logotipi? To'g'ri javob chapdagi qizil yozuv bilan yozilgan yashil logotip. Qaysi logotip haqiqiysi topingchi. Avtomobil ishqibozlari bilishadiki, chapdagisi to'g'ri logotip. Xo'sh, haqiqiy logotip qaysi biri ekan? Siz buni topa olasizmi? Albatta, o'ng tarafdagisi. Buni sport ishqibozlari yaxshi bilsa kerak. Endi qiyin bosqich. Xo'sh, bulardan qaysi biri haqiqiy logotip? Men buni bilardim, bu chapdagisi. Bilaman, siz ekspert emassiz, lekin qaysi biri haqiqiy logotip? Topingchi. Ha, to'g'ri, chapdagi. Keyingi logotip haqiqatdan ham qiyin. Qaysi biri haqiqiy? Topingchi. Men buni bilaman, siz albatta o'ng tarafdagini topgandingiz. Siz bilasizmi, qaysi logotip haqiqiy elektronikaning logotipi?
Ура, мен топтым, чаптаге. Бұл логотиплер унча хам бір-бірден фарк кылмайды. Топинче, кайсы бір хакики логотип? Компьютер ішкі боздар яхшы білішады ки чаптаге хакики логотип. Кока-бола, йоки кока-кола. Кайсы бір хакики логотип? Ва тоғры жавап Кока-Бола. Хазырлаштым. Чаптаги логотип. Бұл Кока-Коланың хакики логотипы. Гяра войнаймаз, сіз хакики логотипны топ олмайсыз. Ого, бұл күтілмаген еді. Альбатта ойндагисы хакики логотип. Энді сіз MTV-нің хакики логотипыны топшингіз керек. Менге бу канал жыда йокады, альбатта ойндаги логотип хакики. Буларны иккалас хам бір хыл кю. Ха, битта фарк бор екен, уларны иншохыда, ва чаптаги хакики логотип. Кызыл ок ва кёк, йоки кызыл ок ва кёк, кайсы хакики логотип. Агар сіз чапны таллаган болсангіз, бу чаптаге хакики логотип еді. Кайсы бір хакики? Жавобингізні күтіяпман. Ха, тоғыры логотип ойында. Иштимаи тармақлардың фанатлары білішады, кайсы бір хакики логотип? Бұны білмастығыңыз мүмкін масты. Чаптаги хакики логотип еді. Хош, енді бұ нотаныш логотипнің кайсы бір хакики топинче. У чапта еді. Супер кийін боскач. Ого, чунарли, жудахам кийін. Кайсы бір хакики логотип. Чынарли, чаптаге хакики логотип екен. Біз бір күнде миллион марта көрадиген логотип. Топинче кайсы бір хакики логотип. Сіз чапны таллаген болсангіз, сіз хаксыз. Бургерні севмасангіз хам, бұны жауабын топшингіз керек. Кайсы хакики логотип? Менімча сіз ойны таңлаген болсангіз, тоғыр жауап топтыңгіз. Ох, бұл жұда кейін кү, кайсы хакики логотип? Ха, бұл отды еді, ойындаги хакики логотип. Находки сіз тоғры логотипны топ олмадыңгіз, бұл чаптаге еді. Мен субвайны севаман, лекін кайсы бір хакики логотип екәлігіні топ олмайапман. Йордамдашасыз ма? Чаптаге хато ойындаге тоғры логотип еді. Яшыл, йоки, хаворайн, бұ жұда кийін, кайсы хакики логотип? Чаптагисы хакики екен. Нима, үстімдан күліяпсіз ма дейшіңіз мүмкін? Кайсы бір хакики логотип? Ойындаги логотип, хакикаттан хакики логотип.
Bularda farq qiladigan narsa deyarli yo'q-ku. Toping-chi qaysi haqiqiy logotip. O, chapdagisi. Antennalarda hech qanday sharcha yo'q. Bu messenjerni sevadiganlar qaysi haqiqiy logotipligini darrov topadi. Ha, men buni bilgandim, o'yindagi haqiqiy. Ha, buni kutganmidingiz, KFC, qaysi bir haqiqiy logotip? Chapdagi variant to'g'ri edi. Fartukdagi palasalarga e'tibor bering. Keng yoki qisqa palasalar qaysi haqiqiy logotip? O'yindagi logotip haqiqiy ekan. Ha, bu juda qiyin. Qaysi haqiqiy logotip? Ha, agar siz o'yinni tanlagan bo'lsangiz, to'g'ri logotipni topdingiz. Natijalaringizni bilishni istaysizmi? Diqqat bilan kuzating. Siz agar 0 dan 13 gacha ball yig'gan bo'lsangiz, siz asosiy brendlarga e'tibor qaratmas ekansiz. Siz uchun muhimi sifat va amaliyot ustunligi. Agar siz 14 dan 26 balgacha yig'gan bo'lsangiz, siz brendlarning mahsuloti sifatli bo'lishiga ishonasiz. Agar siz 27 baldan 39 balgacha yig'gan bo'lsangiz, hayotingizda brendlar juda katta ahamiyatga ega. Siz brendlardagi kichik detallarga ham e'tibor berasiz.